Siz ham eshitdingizmi? Kelin emish, tayyor uyga kelgandan keyin tekinga xizmatkor bo'lish kerak emish. Yo'qmasa ijarada yashasinmish. Inson qadrini narxi qachondan boshlab kvadrat metrlar bilan o'lchaydigan bo'lib qoldik? Qachondan boshlab oila degan muqaddas tushuncha mehmonxona tizimiga o'tib ketdi? Men senga xona berdim, sen menga kun-tun xizmat ko'rsatasan. Bu gaplarning orqasida kibr va manmanlikdan boshqa narsa yo'q. Aytingchi, u qiz o'sha xonadonga ko'chadan adashib kirib qolgan musofirmidi yoki o'zini uy joyi yo'q, ota-onasi yo'q yetimmidi? 20 yil davomida bitta oila uni avaylab, oq yuvib, oq tarab o'stirdi. Baxtli bo'lsin, borgan joyda toshdek qolsin, shu xonadonning chirog'ini yoqsin deb mingta orzu havas bilan uzatdi. Lekin borgan joyda uni odam o'rnida ko'rishmadi. Uni shunchaki tayyor uyning to'lovi deb qabul qilishadi. Har bitta qilgan xizmatini, yuvgan idishini, pishirgan ovqatini, yashayotgan uyi uchun to'layotgan ijara haqida hisoblashadi. Qaynonalarning kelinidan ozodalikni, saramjonlikni, sarishtalikni, tartibni talab qilishini men norma deb bilaman. Lekin meni uyimda yashayapsan, sen tayyor uyga kelding deb minnat qilish bu zulm. Ota-ona uy joyini o'z farzandiga, ya'ni o'g'ilga sharoit bo'lsin deb qiladi. Kelinni bo'yniga minnat quroli qilib ilib qo'yish uchun emas. Kelin uy ishini qilishi mumkin, lekin buni qarzdorlik hissi yoki qo'rquvdan emas, o'sha uydagilarni yaxshi ko'rgandan, hurmat qilgandan qilish kerak. Xo'sh, sizningcha tayyor uyda yashayotgan kelin xizmatkor bo'lishga majburmi? To'g'risini ayting, shu fikrga qo'shilasizmi?